kimnidir <mimdudur> zino qilinadi u ответ qaytadi u zinokorlar ko'zini ochsin ko'zini ochsin kimdirlarni ichi shuv votadi shu gapni eshitib işte. ana shu shuv votishingizda sizni iymoniniz xursand bo'ling an shu iymoniz borligi uchun shuv otadi uh deydi nimaga qizi borda uni xotini bor singlisi bor anashu bitta yomonlikni eshitib bizga bo'ladigan jazoni eshitganda ichingiz bitta g'alati bo'ldimi xursand bo'ling iymoningiz bor ekan shunda bezlar borki manikendan farqi yo'q любой azobni gapini turaveradi bezdek chunki manikenga gap ta'sir qiladi undan bo'lib qolishdan ollohni o'zi saqlasin ollohni o'zi saqlasin yerlarni de yur deydi mani qudratimni de ko'r mo'jizalarimni deydi olloh bu degani safar bo'ib ham hozir turizmga qattiq e'tibor berilyapti texnika rivojlanganligi hisobiga bordi keldi kuchaydi hozir nima demoqchiman samarqandliklar keladi farg'onaga farg'ona ahliga baho berib ketadi biz boramiz samarqandga biz samarqandga baho berib kelamiz shunaqangi dunyoqarashi torlar bor ikkita uchta odamni deb turib butun farg'onaga baho berib beribyuoradi yo butun buxoroga butun samarqandga butun xorazmga nima deydi e deydi buxoroliklar o'zi shunaqa deydi e deydi farg'onaliklar o'zi shunaqa deydi xato bu bunaqa demang mani deb farg'onaga baho bermang sizni deb man buxoroga baho bermang bu manmas farg'ona sizmas buxoro sizmas samarqand sizmas xorazm hamma joyda to'la yotibdi yomon hamma joyda to'la yotibdi yaxshi siz yomonga uchrab qolsangiz u samarqandni emas bu siz yomonga uchrab qolsangiz bu farg'onani emas bu bitta o'zbek sizni aldasa o'zbeklar o'zi bunaqa bo'ladi demangsiz bitta qazoh sizni aldasa siz qazoqlar bunaqa demang hech qachon internetga chiqib gapiradiganlar borda til polvonlar bor falon millat bunaqa falon joydagilar bunaqa eng katta xato va eng ahmoq odamni gapi mana shu bo'ladi hamma joyda hamma millatda yaxshi ham bor va yomon ham bor endi общий xalqqa beriladigan baho mozoriga qarab bozoriga qarab ko'chasidagi tozalikka qarab ariqlariga qarab общественный joylarga qarab общественный kim общий jamiyat kim bizda mana yani farg'ona viloyatimizda to'rt million nechi yuz ming aholi bor bizn bizni viloyatimizda bu degani to'rt million nechi yuz ming aholini asl basharasi qabristonda ko'rinadi asl basharasi bozorda ko'chada aroqlarda axlatxonalarda ko'rinadi asl basharamiz ana o'shanga qarab farg'onalik odamlar toza bas ekan desangiz endi yarashadi <laughs> buni tan olamiz qo'l ko'taramiz lekin bitta moshina puli sizni qulog'ingizni tagi bilan kesib tashlab kidat qilib yuborsa farg'onaliklar o'zi bunaqa ekan demang u o'sha o'sha adresini tocni ayting diniy tomondan mandan bitta yomonlik ko'rdinizmi mani familiyam ohisaga ayting mani familiyama gam ber deydi ismim shukurulloh shu mashitni nomini aytib turib mani familiyamni otini aytib turib mani gapiring domlalar demang imomlar demang man o'zimni adresimga gapiring shunda adashmagan bo'lasiz lekin mandan diniy yomonlik ko'rishdan allohdan panoh so'rayman xudo saqlasin man faqat o'zimni misol qilib qo'ydim xolos boshqasini misol qilgim kelmaydi bugungi tema xuddi shu haqida agar shu shu hozirgi aytgan ariqlarimiz ko'chalarimiz bozorlarimiz mozorlarimiz ko'chadagi kulturamizga qarab baho beradigan bo'lsa deyarli chiroyli baho oladigan viloyat kam hali ariqlar rasvo tozamas to'g'riendi shahar joylar во gullab yotibdi nimaga bugungi yetmishga kirgan otamiz ko'chadagi ariqni suvini ichib katta bo'ldi bugun nimaga biz ariqni suvini ichib katta bo'lolmayapmiz lo'nda gapirishni yaxshi ko'raman chunki lo'nda yaxshida короткий ясный deydiyu qollava dalla deydi ozginaa ozgina taq tushunarli bo'ladi mingingiz bir chekkasda qolib ketadi shu nimaga mana shu yerda turgan dan past bobolarimiz ariqdag suvni ichib katta bo'lgan nimaga shu darajada ariqni suvni ichadigan madaniyatsizmidi desa yo'q наоборот shunaqangi madaniyatli bo'lganki ariqdagi suv pityevoй bo'lgan ichimlik suv bo'lgan Bu paytdagi onalarimiz parosatli bo'lgan u paytdagi onalarimiz qizlarimiz uyatchang bo'lgan orlik bo'lgan nomuslik bo'lgan qassoblar halol bo'lgan bugun qo'shtirnoq ichidagi haromxo'r qassob bo'lmagan man hammangizga de, aytmayapman qo'shtirnoq ichida deganda ajradi degan nimaga qassoblar una deyapsan nima man yoqqa kelsangiz mazza qo'qib aytmayapmanman man o'shaqangi o'ligini qassob e, hay, tirigini hayvonni so'yib turib ichagini axlatini qonini ariqqa tashaydigan a aytyapman man ayollarimiz ko'chada onalarimiz ko'chada ko'cha bir axlatini ariqqa tashlamagan achib qolgan ovqatini olib chiqib ariqqa tashlamagan otib yuborgan bonkasini olib chiqib ariqqa tashlamagan u paytda pampers bo'lmagan lekin taglik bo'lgan to'g'rimi lata bo'lgan taglik hozir pampers degan nom bilan chiqdi bolasini tagligini olib chiqib ariqqa tashlamagan nimaga odam bo'lgan ular ular inson bo'lgan ular ayol bo'lgan ular erkak bo'lgan vijdonlik bo'lgan shuning uchun ariqdagi suvni bemalol yotib ichgan tasavvur qilyapsizmi bugun bizni водaпро keladigan suvdan toza suv ariqda oqqan hamma joyda shunaqa bo'lgan bugunchi bugun hayvonga bergan ariqdagi suvni hayvonga odamni o'ligidan boshqa hamma yo' uch uchyoqdan truba kelib katta trubadan to'rtinchi tomonga oqib ketadigan joyni eshigini tagida yashaydigan bir otaxon kelib o'zi bir o'n martacha murojaat qilgan edilar man unda naryoqda imom dim endi gapiraveramizda bitta bitta odam olib qolsa foydasi bo'ladi o'shanda ham gapirganman endi bugun tema shuligi uchun gapiryapmanman